Assalomu alaykum aziz YouTube obunachilari, assalomu alaykum ahli YouTube. Xudo xolasa mana yangi ishimizni ham tugatib oldik. Zabori. Mana xudo xolasa molxona tayyor bo'ldi, mana molxonamiz ham. Inshaalloh bugun xudo xolasa 14 kun, 15 kunda tugadi. Endi ofisi yo'q, bu yoq zagotovka, turpoq to'kishlari bilan birga hammasi bo'lib 14-15 kunda tugadi. Xudo xolasa mana boya soat 6larga tugatib oldik. Tekis xudo xolasa mana tepalari ham vodiy bo'ylab xizmatda, aloqada. Abissaniyaga nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilaverasizlar. Shuvoqqa moslangan. Ari uya bo'lib, g'adir-budir bo'lib chiqqan, bu shuvoqda yaxshi ushlaydi. Xudo xolasa mana ishimiz tekis. Kimga shunday ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Faqat vodiy bo'ylab xizmat qilamiz. Katta ob'yom bo'lsa, narxlar kelishilgan holda bo'ladi. Xudo xolasa mana yangi ishimizni ham qo'yib boraman. Bundan keyingi yangi ishimizda Namangan viloyatiga boramiz. Hozirda Andijon viloyati Sharxon tumanidamiz. Fortishkalar bular, bari fortishka. Biriga 80 dan. Bo'yi 80, eni bo'yi 1, eni 80. Xudo xolasa tekis bo'ldi. Vodiy bo'ylab xizmat qilaveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Abissanaga nomer qoldiramiz. Xulosa kimga shunaqa paxsali uylar, qo'rg'on devor, zabor, molxona, imoratlar qurdirmoqchi bo'lsa, vodiy bo'ylab Samarqand bo'ylab paxsa. Mana Samarqand paxsada vodiy bo'ylab Samarqand paxsa xizmati deb yozsanglar, oxiriga Samarqand paxsa, vodiy bo'ylab Samarqand paxsa, paxsa qilish xizmati Jasurbek deb chiqadi. O'sha kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, har bitta qilib borayotgan ishimizda qo'yib boraman, ko'rasizlar. Salomat bo'lasizlar. Like, podpisatsiya esdan chiqmasin. Halol mehnatimizga jonlaring sog' bo'lsin.